UzAuto Motors avtomobillar uchun imtiyozli aksiya e'lon qildi. Buxorolik bezorlar hech bir sababsiz 63 yoshli turkiyalik haydovchini do'pposlashdi. Qashqadaryoda 15 yashar qiz zo'rlandi. Aktrisa Luiza Rasulovaning ishonchiga kirib uni aldagan yigit qamoqqa olindi. Jizzax avtomobil zavodi 2020-yil investitsiya dasturiga kiritilmadi. Samarqandda Xo'roz jangi arenasi faoliyatiga chek qo'yildi. Imomali Rahmon va Soranbay Jembekov chegara hududlardagi vaziyatni muhokama qildi. Aripov video selektori g'isht ishlab chiqaruvchilarga gaz berishni to'xtatish rejalashtirilmoqda. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. UzAuto Motors avtomobillari uchun imtiyozli aksiya e'lon qilindi. UzAuto Motors UzAuto sanoat leasing kompaniyasi bilan hamkorlikda Chevrolet Malibu Turbo 1.5 hamda Tracker avtomobillarini imtiyozli shartlarda leasingga sotib olishni taklif qildi. Aksiya shartlariga ko'ra yuridik shaxslar avtomobillarning 30% narxini to'lab, qolgan summasini 3 yil davomida yillik 20% ustama bilan xarid qilishlari mumkin. Aksiya 2020-yilning 11-dan 31 yanvarga qadar davom etadi. Avtomobillarni ushbu shartlarda O'zbekistondagi barcha rasmiy dealerlardan xarid qilish mumkin. Bundan tashqari, 10 dona avtomobil xarid qilgan korporativ xaridorlar avtomobil xaridida qo'shimcha imtiyoz va xizmat ko'rsatishga ega bo'ladilar. Buxorolik bezorlar hech bir sababsiz 63 yoshli turkiyalik haydovchini do'pposlashdi. 2020-yil 9-yanvar kuni soat 19:20larda Jondor tumani hududidan o'tuvchi M37 avtomobil yo'lning 303-kilometrida 31 yoshli GH va 30 yoshli JRLar mast holatda Turkiya Respublikasi fuqarosi 63 yoshli MDning boshqaruvida bo'lgan Turkiya davlat raqam belgili Mercedes-Benz rusumli yuk avtomashinasiga hech bir sababsiz toshlar otib, uni to'xtatib haydovchi MDni urib do'pposlab tan jarohati yetkazishgan. Fuqaro MDga olgan tan jarohati yuzasidan birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan. Hodisa sodir bo'lgan joydan qonga o'xshash dog'lar olingan va tegishli ekspertizalar tayinlangan. Mazkur holat yuzasidan Jondor tuman Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov guruhi tomonidan GH va JRLarga nisbatan jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi BD bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ular jinoyat ishi bo'yicha gumon qilinuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, protsessual tartibda ushlanganlar. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Qashqadaryoda 15 yashar qiz zo'rlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda bir necha kishi 15 yashar qizni zo'rlagani va qiz 6 oylik homilasidan ajragani haqida xabarlar tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Koson tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazildi. Aniqlanishicha, Koson tumani tug'ruq kompleksi tomonidan joriy yilning 9-yanvar kuni soat 12:30larda voyaga yetmagan SB'ning 21 haftalik homilasi tushganligi haqida xabar berilgan. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv davomida so'ralgan SB o'z tushuntirishida 2019-yil 5-sentyabr kuni Arabxona mahallasidan o'tuvchi yo'lda o'zini Behruz deb tanishtirgan shaxs avtomashinasiga mindirgani, uni yaxshi ko'rishini aytib, shu atrofdagi uyga olib borib, kiyimlarini majburan yechib nomusiga tekkanligini, qo'rqib qolgani sababli ushbu holat yuzasidan hech kimga murojaat qilmaganligini bildirgan. Tezkor surishtiruv ishlari davomida Behruz deb tanishtirgan shaxs Arabxona mahallasida yashovchi SQ ekanligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining 118-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.
Aktrisa Luiza Rasulovaning ishonchiga kirib uni aldagan yigit qamoqqa olindi. Luiza Rasulova aldangani ortidan ichki ishlar idoralariga ariza bilan murojaat qilgan. Jahon o'z manbasining xabariga ko'ra, aktrisa Luiza Rasulovaning arizasiga binoan Chilonzor tumani ichki ishlar boshqarmasi tomonidan Elshod B.ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 3-qismining B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Elshod qo'shiqchi Rayxonning uyiga ham o'zi mebel yasab berganligini aytib, Luiza Rasulovani ishontirgan va unga ham oshxona mebellari yasab berishga kelishgan. Mebel galereyi mebel yasash korxonasi rahbari bo'lgan Elshod aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan Luiza Rasulovani aldab, unga Toshkent shahar Chilonzor tumani 6-dahasidagi xonadoniga mebellar yasab berish sharti bilan 3000 AQSh dollarini olib, pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlatib yuborgan. Ayblanuvchiga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish qo'llangan bo'lib, bir-biridan xolis ikki manbaning aytishicha, Elshod sal avvalroq ham firibgarlik jinoyati bilan ayblangan bo'lgan. Hozirda tergov harakatlari tugab, ish sudda. Jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudi rahbari Ilgizar Sobirov raisligida ko'rilayotgani ma'lum bo'ldi. Jizzax avtomobil zavodi 2020-yil investitsiya dasturiga kiritilmadi. Jizzax avtomobil zavodi 2020-yil investitsiya dasturiga kiritilmadi. Gap O'zbekiston Peugeot Citroen Automotive O'zbek Fransuz avtomobil zavod haqida ketmoqda. Loyihaning umumiy qiymati 133 million yevro baholangandi. Avtomobillarning ishlab chiqarish hajmi yiliga 16 ming dona. Mahalliylashtirish darajasi esa kamida 50% bo'lishi ko'zda tutilgandi. Bu yerda Peugeot Expert va Peugeot Boxer minivanlari ishlab chiqarilishi kutilgan. Zavod qurilishi 2017-yil iyulda boshlangan. Ilk mahsulot 2018-yil dekabrda chiqishi lozim edi. Biroq 3 oyda ayrim ko'zda tutilmagan o'zgarishlar tufayli loyihani qayta ko'rib chiqishga qaror qilindi. 2018-yil oxirida kelgusi yil investitsiya dasturi tasdiqlangan va undan istiqbolli loyihalar ro'yxatiga kiritilgandi. Biroq kuni kecha tasdiqlangan 2020-2022 yillar investitsiya dasturidan mazkur loyiha o'rin olmadi. Samarqandda Xo'roz jangi arenasi faoliyatiga chek qo'yildi. Samarqand viloyati Davlat xavfsizlik xizmati va viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor xizmat xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida Oqdaryo tumanidagi mahalla qishlog'idagi 14 sotix yer maydonining 3,5 sotixida Xo'rozlar jangi musobaqasi uchun arena faoliyatiga chek qo'yildi. 1986-yilda tug'ilgan GJ turmush o'rtog'i SB bilan birgalikda noqonuniy ravishda Xo'roz urushtirishga mo'ljallangan arena tashkil qilib, shu yerda o'tadigan janglarni ko'rish va ularda ishtirok etish uchun kelganlardan 5000 so'mdan 8000 so'mgacha miqdorda pul olib kelgan. Tezkor tadbirda Xo'rozlarni urushtirish uchun olib kelgan jami 31 nafar fuqaroning harakatlari o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirilgan. Emomali Rahmon va Soronbay Jembekov chegara hududlaridagi vaziyatni muhokama qildi. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon va Qirg'iziston davlat rahbari Soronbay Jembekov telefon orqali suhbat qurib, ikki mamlakat chegara hududlaridagi vaziyatni muhokama qildi. Suhbat davomida prezidentlar ikki davlat o'rtasidagi chegara hududlaridagi vaziyatni muhokama qildi. Tojik-qirg'iz davlatlar aro munosabatlarda chegara masalalari mavzusi haqida suhbat qurildi. Uchrashuvlarni faol tashkil etish, chegara hududlarda nizolar kelib chiqishini oldini olish bo'yicha ishchi guruhlar tashkil qilishga kelishib olindi, deyiladi xabarda. Suhbat yakunida prezidentlar tomonidan ushbu yo'nalishlar uchun mas'ul bo'lgan vazirliklar rahbarlariga zarur chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi. 9 yanvar kuni Tojikiston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara qo'shinlari axborot xizmati bayonotida Qirg'izistondagi Botken tumani Oqsoy qishloq fuqarolar yig'ini Ko'ktosh qishlog'idagi aholi vakillarini ov miltig'i bilan qurollanib, Somoniyon qishlog'i yaqindan chegaradan o'tishiga to'sqinlik qilgan. Tojikiston chegara idorasi Qirg'iziston fuqarolari Xo'jaalo qishlog'ida yashovchi fuqaroga tegishli Mercedes-Benz'ni toshbo'ron qilgan. Qishloq aholisi ushbu harakatga javoban Qirg'izistonlik odamga tegishli mashinani
tosh yomg'iri ostida qoldirgan. Isfara va Botken tumani huquq-tartibot idoralari vakillari voqea joyiga yetib kelib vaziyatni nazorat ostiga olgan. Aripov video selektori g'isht ishlab chiqaruvchilarga gaz berishni to'xtatish rejalashtirilmoqda. 11 yanvar kuni O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov raisligida tabiiy gaz bo'yicha debitor qarzdorlikni kamaytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Kunoz manbasining xabar qilishicha unda iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va aholini elektr energiyasi, tabiiy va suyultirilgan gaz bilan uzluksiz ta'minlash va energiya resurslari uchun qarzdorlik holatlari muhokama etildi. Jumladan bosh vazir energiya resurslaridan noqonuniy foydalanish va o'g'irlik holatlariga to'xtaldi. Tabiiy gazdan noqonuniy foydalanib yetkazilayotgan katta miqdordagi zarar asosan issiqxona xo'jaliklari va ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan sohalarga to'g'ri kelayotgani ma'lum qilindi. Hukumat rahbari Qibray, Ohangaron, Sirdaryo, Yangiyo'l, Samarqand, Yuqori Chirchiq, Urganch tumanlari va Angren, Navoiy shaharlarida tabiiy gazni talon-taroj qilib davlatga milliardlab zarar yetkazayotgan OHAG g'isht, yog' moy ishlab chiqarish korxonalarini nomma-nom sanab o'tdi. Nima o'sha yerdagi gazchilar bilmaydimi buni? Yoki majburiy ijro byurosi xodimlari qayerga qarayapti? Sherikda sherik. Shuncha pullik gazni bir kunda o'g'irlab bo'lmaydi-ku. Noqonuniy foydalanish holatlarining kelib chiqishiga iste'molchilar bilan birga gaz ta'minoti korxonalari rahbar va xodimlari ham javobgar. Chunki gaz ta'minoti tizimiga adashib kelib qolgan ba'zi nopok kimsalar noqonuniy iste'molchilar bilan tabiiy gazni talon-taroj qilishga yoki sharoit yaratib berishgan yoki til biriktirib noqonuniy ishlarga yo'l qo'ygan degan Aripov. Bosh vazir soha mutaxassislaridan tadbirkorlarni kelgusida pishiq g'isht va OHAG ishlab chiqarish uchun tabiiy gaz berilishi to'xtatilishi haqida xabardor qilishlarini so'ragan.